the online workout. Измерения. Значит, фокус совершила аватара 81. Да, увеличить. Значит, аватар editor. Yangi versiyada sal boshqacharoq chiqadi. Eski versiyada boshqacha. Значит, что мы делаем? Lek. Аппарат. Шеи оцветка. Аппарат. Груди 88. Экваторе 64. Аппарат. Юзер 94. O'lchamda paymentim. Ishga yo'zat qilmayman. O'zgalardan ketamiz. Avatarimiz tayyor bo'ldi. Endi kiyim qilamiz. Demak, kiyim qilish uchun birinchi rektangle shirasi 49, o'sha 88 44 5 santimetr ortga berdik. 9ga mana 100. Birinchi bo'yicha demak bu yoq taraf orqa bo'lak, bu yoq taraf oldi bo'lak boshlanadi. Ikkita ekranni kattaroq ochib oldim. Demak, 0dan 1gacha 1,5 santimetr. Bu patternga kirdim. Chiziqdan tanladim. Split. Demak, sariq chiziq 1,5 santimetr. Undan keyin DTS belgilashim kerak. DTS manda demak split 40 santimetr. Okey. Keyin DTS 21. Bunu display box'ta bilan 21,5. 21,5. Juda hosil bo'ldi. Keyin undan vesatlar blyuzer 20 santimetr. Okey. Endi internal polygon line bilan shift bosib turib chiziq chizamiz. Boshda bitta, oxirida ikkita. Yarimtadan topish qiyin bo'ladigan bo'lsa, shift bosib tursa, tochkaga topib beradi. Chiziqlarimni uladim. Demak, liniya promi, liniya gruzi, liniya tali, liniya biozer. Tak, 1dan 2gacha VPS'ni topdim. 2dan 3gacha barisni chekkan kengligini qo'ydim. Buyoqqa teng DTS topdim, DTBni topdim. Demak, 7dan 8gacha 0,5 OB qo'shilgan 2,5. 7dan 8gacha menda nima ekan? 7dan 8gacha. 7dan 8gacha. 7dan 8gacha. To'g'ri. Qoldi. Endi 0dan 9gacha o'sha 1/5 minus 0,2. Hisoblaganimda bu banda 7,2 chiqdi. Demak, mana bu chiziqda edit pattern bilan belgilanib qoldi. Demak, agar shunaqa belgilanib qolsa, split ko'rsatmay qoladi. Shuning uchun ekranda bo'sh joyda bitta bosib olish kerak. Demak, menda keyingi tugatdi-yu. Okey ekan. Mana okey dedim. Undan keyin 0dan 9gacha, 1dan 10gacha, ya'ni yilki chizig'ini topishimiz kerak bo'ladi. 1/5 VPZ minus 0,7. Demak, bu menda 3,6 santimetr ekan. Edit pattern bilan mana shu chiziqda 3,6 santimetr o'lchayman. Mana keyin internal polygon line bilan teoriy chiziq chizib olaman. E'tibor bosdim. 2 marta bosaman. Usti
Tak, 9dan 11gacha shinaplicha plus 1. Demak, shinaplicha 12-24 bo'lsa, 1 qo'shsam, mana 13-24. Mana shu 9-nuqtadanmi? Mana shu yergacha 13-24 yurishim kerak. Demak, hozir unda bu ketmas ekan. Agar mana bu chiziqqa bunaqasiga davom ettiradigan bo'lsam, manda 13 2 13 13 yani bostimini to'xtatdim. Keyin edit paternini tanlab, menga tasdiq qilsak bo'ladi. Mana endi bizada yelka nuqtasinikiga bo'lib olishimiz kerak. Edit pattern bilan belgilarim o'yin tugma bilan split demak ratioda 50 deyman. Okey. Va mana shu nuqtadan to'g'ri chiziq tushiraman pastga. Chizig'imning uzunligi menda 5 santimetrga teng. Endi bunda chap o'ngga bosib tursa o'sha nuqtani topish mumkin, lekin falsafadan bu yoqilmayapti. Demak, men harakat qilaman 5 santimetrda o'zini topishga. Mana va chap tomonga mana shu chiziqdan 1 santimetr yurish kerak. Bitishgani topish uchun. Tak, mana bizda topildi. Bitishga chizig'i endi 2dan 14gacha 0,5 qo'shilsa plus 0,5. Endi orqa bo'lak kengligini topishimiz kerak. 17 ekan. Edit pattern mana bu chiziqda o'yin tugmani bosib log chiqyapti, topilmayapti. Shunaqa bo'lib qolsa, demak boshqatdan chiqasiz. Yana belgilaysiz. Mana split. Demak, bu bizada 17,7. Bu menda orqa chiziq. Orqa kengligi shunasi demak. Tak, internal polygon line'da bu chiziqni tepaga chiqarib tutashtirib qo'yaman. Mana. Tak, mana menda orqa chiziq hosil bo'ldi. 14dan 16gacha masofa teng 14dan 15gacha bo'lgan masofaga. Demak, 14dan 16gacha bo'lgan masofa. Ya'ni mana shu chiziqni 2ga bo'lar ekanmiz. Demak, mana bu vertikal chiziq edit patternini tanlab o'yin tugmani bosamiz. Split va ratioda 50 deb uni o'rtasini topib qo'ydim. Tak, 2dan 17gacha bo'lgan masofa, 17dan 14gacha bo'lgan masofa. 17-nuqta. Mana 17-demak 2 bilan 14 o'rtasida bo'lishi kerak ekan. Demak, edit patternda o'yin tugmani bosdim. Yana ratiodan 50 deyman. Okey, mana topdim va internal polygonni tanlab shu nuqtadan to'g'ri chiqib bir chizig'ida bitib to'xtab o'taman va to'g'ri etakgacha chizib qo'yaman. Bir chizig'ida to'xtaganim menga bu bitishgani qilish uchun menga yordam beradi. Va mana shu etapda menda orqa bo'lak tugaydi. Endi oldi bo'lak. Oldi bo'lak edit pattern komandasini tanlayman. Mana shu 4-nuqta. 4dan 20gacha demak o'yin aylanasi bo'lingan 5ga minus 0,7 deyapti. Demak, mana shu chizig'imda men split 6,7 santimetrni belgilashim kerak. Mana tak, keyin 4dan 21gacha, ya'ni bo'ynimizni chuqurligi pastga demak 7,2 tushar ekan. Tak, 7,2 to'g'ri. Demak, 7,2 ni mana tushirdim. Okey, mana. Tak, topdim endi. 3dan 22gacha bo'lgan masofa deyapti. Shga qo'shilgan 0,5 bo'lingan 2ga. Demak, orqa bo'lak kengligi shina gruzini mana topar ekanman. Bu menda teng ekan
16-7 santimetrga, demak,